Assalomu alaykum. Mening ismim Shohruh, familiyam Fayzullayev. Men Data o'quv markazining arxitektura va dizayn kursida o'qiyman. Nimaga aynan shu kursni tanlaganman? Chunki menga maslahat berishgan, men o'qituvchilar maslahat berishgan bu kursni tanlashimga. Men arxitektura kursida o'qishim o'zimni informatika o'qituvchim shuni tavsiya qilgan uchun o'qiganman. Jamoadoshlarim bilan munosabatim yaxshi, hammasi tanish bo'ldilar. Tanishib ketdik, do'stlashib oldik. O'quv markazi haqida oldin eshitmagandim men Instagramda boshqasida ko'rib men qiziqib qoldim Data o'quv markaziga va menga yoqib qoldi. IT ga o'zi qiziqishim bor yoshligimdan. Shunga arxitektura va dizayn kursini tanlaganman. Data o'quv markaziga kelishdan oldin men o'zim kompyuter ishlatardim, uyimda kompyuter var, o'shanda ishlatardim. Data o'quv markaziga kelib arxitektura planlarini chizishni, ya'ni modellarni ishlash, interyer ishlash hammasini o'rgandim. Data o'quv markaziga kelganimga 1 oydan o'tdi, 1 oy 1 hafta bo'ldi. Ancha o'rgandim, AutoCAD programmasini to'liq o'rgandim. Endi hozir 3D Max'ni o'tyapmiz. Oldin boshida proyekt chizdik, u chernovik hisobida qoldi. Keyin men yana 2 ta proyekt chizdim, 2 tasi ham uy. 2 tasini ham ishlab qo'yman, 3D Max'ga o'tirib, hozir interyerni ishlayapman. Bo'sh vaqtlarim deyarli yo'q. Kompyuterda ishlab olaman, boshqada maktabda o'qiyman, maktabdan keyin kursdaman. Kursdan bo'sh paytlarimda proyektlarni ishlayman, shu arxitekturaga tegishli proyektlarni ishlayman. Qiziqishlarim ko'p, arxitekturaga qiziqaman, undan boshqa veb dasturlashga qiziqaman. Xudo xohlasa, arxitekturani tugatib bo'lgandan keyin veb dasturlashga ham o'qish niyatim bor. Men uchun hayotda eng muhim narsa bu oilam, ota-onam va shu IT sohasi men uchun juda muhim. Kelajakda yaxshilab o'rganish niyatim bor, ko'p. Men olg'a borishim uchun, o'qishim uchun meni ota-onam motivatsiya berishadi, o'qituvchilar motivatsiya beradi, bu yerda Dilmurod aka Javlonov motivatsiya beradi. Shularning motivatsiyasi bilan men o'qiyman ko'p.